Shiddatli hislarning cheki yo'q. Isroil va Falastin o'rtasidagi navbatdagi ziddiyatlar fonida yetakchilar o't ochishga buyruq berishdi. Bunday vaziyatlar kundalik holat bo'lib qolgan. Ammo ma'lum vaqtgacha Isroil va Falastin tez-tez lokal ziddiyatlar chiqaradi, ammo faol urush olib borishmaydi. Bugunga qadar davlatlar orasida yirik to'qnashuv uzoq yillar davomida bo'lmagandi. Hamas Isroilning markaziy va janubiy qismi aholi punktlariga raketa zarbalarini berdi. Isroil esa zarba nuqtasi sifatida ma'muriy va jangarilar yetakchilari o'tiradigan binolarni tanladi. Isroil va Falastin dushmanligi yangi hodisa emas. U 10 yillardan beri davom etmoqda. Oxirgi ziddiyat 2021-yil aprelining o'rtalarida boshlanib, muqaddas Ramazon oyiga to'g'ri kelib qoldi. Isroil yahudiy, nasroniy va musulmonlar uchun muqaddas joy hisoblangan Quddusdagi Al-Aqso masjidida 10 ming musulmonning jamoat namozini o'qishiga taqiq qo'ydi. Taqiq kechqurun Isroil tartib posbonlari va falastinlik aholi o'rtasida Quddus ko'chalarida to'qnashuvlarni keltirib chiqardi. Bir paytning o'zida bir guruh yahudiy ko'chkinchilari Isroil Oliy sudiga Quddus shimolidagi falastinliklar ustun yerlarga egalik huquqini talab qilib murojaat qilishdi. Falastinlik oilalar ko'chish xavfi ostida qoldi. Bu ikki holat ziddiyatlarga turtki bergan bo'lsa-da, falastinliklar so'nggi yillardagi mustaqillikka bo'lgan urinishlari muvaffaqiyatsiz kechayotganidan, Washington Quddusni Isroil poytaxti deb tan olganidan ancha ruhlari tushgan. Portlash nuqtasi aynan Ramazonning eng muhim kuni 8-mayda yuz berdi. 10 minglab falastinlik o'rab olingan Aqso masjidi oldiga yig'ilganda, Isroil politsiyasi masjidga kirishda ularning yo'lini to'sdi va muqaddas yerda ko'zni yoshlatuvchi gaz, shovqinli granatalar otdi. Bu noto'g'ri qaror bo'ldi. Bunga javoban Hamas markaziy va janubiy Isroilga yuzlab raketalar uchirdi. Bu olovga moy sepdi. Isroil G'azo sektoriga havo zarbalarini berdi. Aholi orasida o'nlab jabrlanganlar bo'ldi. Hamas zarbalarni yanada kuchaytirdi. Isroil ham javoban tajovuzni oshirdi. Yahudiy va falastinliklar ko'pincha lokal ziddiyatlarga kirishadilar. Ammo bu safar savollar javoblardan ko'p. Hamasning qurol zaxirasi tugarmikan? U o'z qurollari aniqligini oshira oladimi? Isroil bu zarbalarni qaytara oladimi yoki Livan, Suriyadan uchirilgan raketalarni yo'q qila oladimi? Bunga arab davlatlari qanday qaraydi? Agar hammasi hozirgidek davom etsa, vaziyat og'irlashadi. Gap bu qanday ro'y berishida. Hamas tomonidan bu Isroilga qarshi so'nggi tashkil etilgan qarshilik. Uning nazoratidagi G'azo sektori Isroil va O'rta Yer dengizi o'rtasida joylashgan. Bu aholi zich joylashgan va qashshoq hudud. Bu yerda eng zaruriy vositalar ham yetishmaydi. Suv, elektr va tibbiyot vositalari. Sektor ta'minot bo'yicha to'liq Isroilga qaram. Bunga qo'shimcha G'azo atrofida Isroil bufer zonasi joylashgan. Bu sektorning katta qismini qo'l yetmas qilgan. Ijtimoiy hayotning barcha jabhasida G'azodagi falastinliklar hech qanday istiqbolga ega emas. Tajovuz va dushmanlik ozodlik sari yo'ldek ko'riladi. Qayd etish kerak, Hamas G'azo sektorini nazorat qilar ekan, g'arbiy qirg'oqdagi Sharqiy Quddusni o'rtamiyona Fath guruhi boshqaradi. Bu guruhlar raqib hisoblanadi. Ular o'rtasida hatto yuzlab insonlar halok bo'lgan to'qnashuvlar bo'lib o'tgan. 2006-yilda Fath saylovda ko'p ovoz yo'qotdi. Bir yil o'tib G'azo sektorini Hamasga berib qo'ydi. Ammo u g'arbiy qirg'oq ustidan nazoratni o'z qo'liga oldi va shundan beri bu guruhlar bir-biriga qarshi. 2021-yil yanvarida Hamas va Fath noma'lum muddatda saylov o'tkazishga kelishdi. Shuning uchun Hamasning Isroilga raketa zarbalari siyosiy hiyla bo'lib, Falastin nomidan ish ko'rish huquqiga ega chiqish va saylovlarda g'arbiy qirg'oq ustidan hukmronlikni o'z qo'liga olish uchun edi. O'z navbatida Isroil hukumati ham saylovlar haqida qayg'urmoqda. Bosh vazir Netanyahu siyosiy o'raga tushib qolgan. U koalitsion hukumatni tuza olmadi va bu muddat kelasi oy tugaydi.
Agar u koalitsiyani shakllantira olmasa, Isroilda 2019-yildan beri 5-umumxalq saylovi o'tkaziladi. Bu saylov 12 yildan beri hukumat tepasida o'tirgan Netanyahuni lavozimidan ag'darishi mumkin. Shu sabab Isroil hukumat rahbari uchun ommaning siyosiy ritorika va jismoniy harakatlar borasida jonlanishi juda muhim. Saylovlar va qizg'in ehtiroslardan tashqari, Hamas va Isroil turli, ammo ongli maqsadlarga ega. Hamas Fathni yo'qotib, Isroil bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqotga kirishmoqchi. Buning uchun u o'z nomini hamma yoqqa tarqatishi kerak. Hamasda Isroil armiyasiga qarshi tura oladigan milliy armiya yo'q. Ammo unda G'azo atrofiga zarba bera oladigan qisqa masofali raketalar sotib olish va qo'llash imkoni bor. Hamasda shuningdek Tel Aviv va Quddusgacha yetib bora oladigan o'rta masofali raketalar ham mavjud. So'nggi yillarda arab davlatlari Falastin-Isroil mojarosiga aralashmay qo'ygani sabab Eron bu bo'shliqni to'ldirdi. Eron shuningdek Livan va Suriyadagi O'rta Yer dengizida uning ta'sirini ta'minlovchi raketalarning katta qismiga ham ega. Isroil qachondan beri Suriyadagi eronlik proksi guruhlarga qarshi turibdi, ammo Livan hududida emas. Livandagi Hizbulloh harakatining aralashuvi bunday qarshilikni juda qimmatga tushiradi. Hamas Eronning proksi guruhi degani emas. Ammo Isroil hududidagi voqealar Eron bilan proksi ziddiyatning bir qismi. Hamasdagi raketa ishlab chiqarish texnologiyasi G'azodagi urush ko'rinishini o'zgartirdi. Isroilning unga nisbatan maqsadi bugun ikki xil ko'rinishda. U O'rta Yer dengizi sohil atrofidagi tekisliklardan to Iudeya tog'lari, Quddus, Tel Aviv va Hayfa shaharlarigacha bo'lgan hududda uzoq masofali raketa zarbalari berilishiga yo'l qo'ymasligi kerak. Uchburchakni eslatadigan bu hudud Isroilning iqtisodiy, siyosiy va madaniy markazini tashkil qiladi. Bu yerga berilgan zarba mamlakatning yuragiga berilgan zarba bo'ladi. Isroil tomonidan qo'llanilayotgan yuqori texnologiyali havo hujumidan mudofaa tizimi shu hududni muhofaza qilish uchun maxsus ishlab chiqilgan. Ammo harbiy vositalar muttasil beriladigan raketa zarbalariga dosh bera olmasligi mumkin. Shuning uchun yuqori klassli harbiy qurollarga qo'shimcha siyosiy strategiyalar ham kerak. Isroil qarori asimmetrik harbiy harakat. Bu oxir-oqibat uning asosiy hududiga beriladigan zarbalarni ushlab qoluvchi vosita bo'lish kerak. Ammo bu hududga faqat havodan emas, yerdan ham partizanlik hujumlari jiddiy xavf tug'diradi. Bu nega Isroil Hamasning muhim nuqtalariga uni zaiflashtirish uchun ko'plab zarbalar berayotganiga izoh bo'ladi. Bu paytda Hamas o'z mavjudligini saqlab qolish yo'llarini qidiradi. U Isroil va Misr qamalidan xalos bo'lish kerak. Ya'ni Isroil bilan bir qancha kelishuvlar u uchun juda muhim. Isroilni kelishuvlar stoliga o'tirish uchun majbur qiluvchi yagona sabab unga yetarlicha tashvish tug'dirish va kelishuvga rozi bo'lishga majburlash. Hamas raketalarining maqsadi aynan shu. Raketalar Hamasga qandaydir ta'sir kuchi bersa-da, ular G'azo sektori uchun ham muammolar tug'diradi. Isroil Hamas bilan muzokarani istamaydi. U bilan kelishish va G'azo sektoriga avtonom maqomini berish Hamasga yanada ko'proq raketa ishlab chiqarish imkonini beradi. Bunda Isroilning asosiy hududi jiddiy xavf ostida qoladi. Isroil bundan ko'ra G'azoni ochiqchasiga mustamlaka qilish va uning aholisiga e'tibor qaratishni afzal ko'radi. Va bu hozir Isroil rahbariyati tomonidan ko'rib chiqilmoqda. Isroil Quddusni mustamlaka qilishi ommaviy axborot vositalari tomonidan qanday negativlarga olib kelishini o'ylash kerak. Ammo Isroilning harbiy imkoniyatlarini hisobga olsa ham, G'azo sektoriga bostirib kirish qiyin harbiy operatsiya. Sektor katta hudud emas, ammo u zid joylashgan shahar tuzilishiga ega. Isroilga dushman bo'lgan kuchlar shaharni yaxshi bilgani uchun sektor bo'ylab tezkor harakat qila oladi. Yashirinish, zarba berish, chekinish va hujumni kuchaytirish Hamas uchun oson bo'ladi. Bundan tashqari, Hamas tankka qarshi zamonaviy qurollarga ega deyiladi. Bu Isroil texnika va piyodalariga jiddiy muammo tug'diradi. Bu paytda Hamas Isroil shaharlariga raketa zarbalarini berishi mumkin. Shahar sharoitida harbiy harakatlar qurbonlarga sabab bo'ladi. Isroil esa bunday qila olmaydi. Chunki bu amaldagi hukumatga qarshi siyosiy hukm chiqarishga olib keladi. Bugun Isroil hukumati Hamas iyerarxiyasi va G'azo sektorini hozirgi ko'rinishida yo'q qilish bilan tahdid qilmoqda. Ikkala taraf ham taqiqlangan chiziqlardan o'tib ketishdi va ziddiyatlar rivoji fonida ikki narsaga ahamiyat berish kerak.
Hamasning Isroil markaziy hududiga qaratilgan raketalari va Isroilning G'azo sektoriga mo'ljal olgan kuchlari. Hatto Hamas va Isroil yetakchilari o'z munosabatlarini o'zgartirsa ham, jamoatchilik fikri ziddiyatning oldini olish va vaziyatni yumshatishni murakkablashtiradi. Murakkab vaziyat aniq. Odatda tajovuz yangi tajovuzni tug'diradi, ammo o'zgacha yondashuvni qo'llashni ham yuzaga keltiradi. Bu qandaydir tinchlik qarori yoki faol harbiy harakat ekanidan qat'iy nazar.